Chamadonni ochingchi, ichini ko'raychi. Rostdan sizni kiyimingizmikan? Sen kimsan? Shabnami xolasimiding? Nimaga sensirayapsan? Bor, yo'qol. Iya, hurmat qilib siz deb gapirsam, e, o'zingdan ketyapsanmi? Hurmat qilmay qo'yvur, maylimi? Senga nima, narsamni olgani keldim. Balki o'g'irlab ketayotgandirsan. Uy egasi yo'q. Hech nimani olmaysan. Bor, chiqib ket. Sen kimsan? Menga xo'jayinchilik qilyapsan? Bor, tur, yo'qol sen dedim. Aptini buzib qo'yaman, o'zingga kelib ol, xo'pmi? Men apti buzasanmi, senmi? Meni boshim ortma, chiqib ket. E, bor, chiqib ket, e. Sen chiqib ket bu yerdan. Chiq, e, bor. Tort qo'lingni. Tort deyapman. Chiq, e, bor, yo'qol. Chiqib ket. Seni ishing bo'lmasin umuman. Hoy, nima bo'lyapti bu yerda? Nima qilyapsizlar? Xola, bo'ldi, qiling. Nimaga shallaqiylik qilyapsan sen? Kimsan o'zi menga gapiradigan? Men xolasiman Xola, bo'ldi. dedim. Uy egasiman, gaping bormi? Xolasi bo'lsang, bor, tepaga chiqib ishingni qil. Oysha opa, keting. Aydapam kelsalar, keyin o'zingiz kelasiz.